Bu обзор imizda тень lar, палетка теней, ichida 20 ta chiroyli тень larimiz bor. Mana, qovoqlarga qo'yiladigan judayam zo'r, yaltiroq, mana, упаковка si, mana, judayam zo'r. 20 gramm, mana, дата изготовления sidan 3 yil. Mana, hozir, mana, ko'rsataman. 20 ta оттенка, talisman bu. Hamma beshta gramm gammasi призванных привлечь удачу, любовь, богатство и успех. И beshta финиш: матовый, перламутровый, сатиновый, мерцающий металлик. Hozir buni ochib ko'rsataman. Mana shunaqa qadoqda keladi. Mana bunaqa yopilgan. Mana. Buni ochib, mana, ochib hozir ko'rsataman. Mana. Mana, qanaqa kattagina, judayam chiroyli, qaranglar. Ichida yaltiroqlari bilan стойкий effektga ega. Mana, qanaqa nimalari bor. Mana, ochdim. Qarang, qanaqa chiroyli. Вообще dahshat. Ranglari, mana. Qanaqa yaltiroq, пигментированный, mana. Buni, mana, uni rangi, mana, нежный, mana. Hammasini rangi judayam chiroyli. Лимитированный, mana. Mana. Judayam chiroyli, yaltiroq, brilliant. Реально brilliant. Mana shu зелёный ni, mana, ranglari, qaranglar, qanaqa chiroyli. Блестящий. Нюдовый оттенка lariyam bor, lekin ko'proq блестящий. Kim yaxshi ko'radi yaltiroq, chiroyli ranglarni, mana shuni tavsiya qilaman. Judayam chiroyli.